bir zumda ham o'lar. O'lib ketaveramiz. Xorazmlik insta bloger Olmaxon Hayitovaning nabirasi Javhari kecha 2 fevral kuni olamdan o'tdi. Haqiqat yuzaga chiqar bering prezidentim. Ushbu voqeani eshitgan ba'zi bir inson ham deya atashga tilim bo'lmaydi. Chunki o'lganning orqasidan faqatgina yaxshi so'zlarni, yaxshi gaplarni aytishni o'rniga, demak, nimadir ishing Allohga yoqmagan. Nimaki bo'lganki, shunaqa bir senga Alloh bunday dard berdi va joningni oldi deya iddaolar qilishmoqda. Va kommentariyalarni ko'pini o'qib chiqdi. O'lganning orqasidan nega bunday gapirasiz? Axir o'lganning orqasida yaxshi gaplar, joyi jannatdan bo'lsin, oxirati obod bo'lsin, so'roq savollari oson bo'lsin deyishni o'rniga nega bunday bema'ni o'nni yo'q gaplarni aytmoqdasiz? Ayniqsa qizlar va ayollar. Nega bir-birlaringni ko'ra olishmaysan? Ba'zi bir tezimga o'xshagan erkaklar ham mavjud ekan bularning orasida. Kim bo'lishdan qat'iy nazaran sen va men hech kimimizni haqqimiz yo'q. Axir Alloh sevgan bandasiga dard beradi va sevgan bandasini o'zi erta jonini olib o'z huzuriga chaqirib oladi deya yoshligimizdan eshitib kelmaganmizmi? Sendek miyasi aynigan, miyaning bosh qismidagi miyaning o'rnida oddiy bir tunuka shag'al bo'lganligi uchun mana shunaqa fikrlarni aytib o'tishibsan. Albatta aziz yurtdoshlar, ko'p gapirmayman-da. Ushbu qizni oxirati obod bo'lsin, so'roq savollari oson bo'lsin deydiganlar like bosib qo'ying va oila a'zolariga esa o'z ta'ziyangizni kommentariyalarda yozib qoldiring. Ko'p gapirmasdan sizga reklamadan so'ng videoni taqdim qilsak. Bu arada taqdim qilishdan oldin esa albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingizni va ushbu kanalni faqatgina sizga xizmat qilayotganini esingizdan chiqarmang. Biz esa boshladik. Ko'p yillardan buyon shaxsan o'zim ushbu platforma orqali anchagina soqa qozonmoqdaman va sizga ham ushbu narsani tavsiya qilib qolaman. Ushbu videoning kommentariyasiga silka qoldiraman. Ushbu silka orqali siz ham ro'yxatdan o'ting va Pro kod degan joyga ushbu so'zlarni yozsangiz anchagina bonuslarga ega bo'lasiz. 1000 marotaba eshitgandan 1 marotaba ushbu narsani ko'rgan afzaldir. Eng zo'ri ushbu platformadir. Hozir ro'yxatdan o'ting va ko'plab bonuslarga ega bo'ling. Oydan chiqsiz, yaxshimisiz, ammasa yuribmisiz? Sizlik bir iltimosim bor. Men uchun shu Ka'batullahda bir duo eting. Mazam yo'q, yotib qoldim. Bo'ynalarimdan kateter o'ylab tashladilar. Ko'ri yotib qoldim, bolalarimga yaramayman. Ovqat yeyolmayman. Mana bir nazar suqatdilarmi? Bilmayman nima bo'ldi. Mazam yo'q. Hurmatli kuzatuvchilar, sizlardan bir iltimosim bor, talabim bor. Kimlarnidir gapina girib, kimlarni dadidasini ishonib, soxta ma'lumotina ishonib yoki nimasidandir shuni manfaatlanib, birovni obro'ydan tushirisha, birovni haqorat qilisha, birovni qarg'ishina qolmanglar, iltimos sizlardan. Shu kommentariyalardan yomon gaplarni yozib haqorat qilmanglar. Birovni gapini uchib, istoriya qo'yib, birovni sha'ni qadr qimmatini tap yer bilan bir atadon videolarni qo'yib, kimnidir qarg'ishina qolmanglar. Sizlardan iltimos. Alloh taolo o'zi bilguvchidir, o'zi olguvchidir, o'zi biladi hamma narsani. Hozir men to'g'risi bir gap eshitdim, yomon bo'lib ketdim. Nodab sizlarga aytishim bilmay turibman. Shuning uchun ham sabr qiladi inson. Sabr etamiz. Xudoga saldim deymiz, Allohga saldim deymiz. Alloh bor, ko'rguvchi bilib turibdi o'zi.
Şu bir gap eshitib yomon bo'lib ketdim. Uyindagilarga sabr bersin shularni. Shu qizni uyindagilarga sabr bersin. Shuning uchun birovni gapina ishonib, birovni bir ozgina bergan bir so'mlik podarkasi deymizmi? Sovg'a salomini uchib, birovni obro'ydan tushirish uchun zakaza har xil haqoratli gaplab, content video etmanglar, istoriya qo'ymanglar. Hamma narsani Alloh ko'rib turibdi. Barchangizga sog'lik, salomatlik tilayman. Yana eslatib o'taman, hech kimni haqorat etmanglar, iltimos sizlardan. Kommentariyada ham haqorat yozmanglar. Sog' bo'linglar. Mana bir ekran zapisnadim, ko'p odamlar yuvardidan. Shuning ulug' gününde qachondir rahmatli Javhari bilan salomatliklaringiz boradi. Yaxshi edingizlar. Nima bo'ldi deb. To'g'risi oxirgi marta shu qizni mazasi qochgan vaqtda ko'rishganimiz, keyin biz ko'rishmadik. Bannisada ko'rdim oxirgi marta. Lekin menga bir narsa yomon katta botib turibdi-da. Sizlar ham ota-ona tarbiya bergan-ku, bitta vijdonlaringiz bormi? Ozgina bo'lsam. Menga bir ekran zapisnadim, ko'p tashab turibdilar-dan. Meni blok etib qo'yibsizlar, yuzsizlar, yuzi yo'qlar. Meni blok etib qo'yibsizlar-dan. Sizlar meni blokdan ochinglar, men sizlarga hech qayerga blok etib qo'yganim yo'q. Bir gap aytaman, o'lim haq, so'ragan yerinde beramiz. Lekin rahmatli bo'lgan odamni ustidan so'llab relis qo'yisha uyolmagan shu darajada insofsiz odam bor. Tarbiya berganlarga rahmat. Ishonaveringlar. Tarda yana bir gap aytib o'tib ketishim kerak. Dim katta davleniyam chiqdi, haqiqatdan yomon bo'ldim. Bu turgan narsalari, bu turgan gaplari ma qaranglar, kimnidir qarg'ishi bilan, kimnidir nousudir aytilgani bilan emas, rizqimiz tugagan yerda omonatni beramiz. Bu dunyoda beayb Parvardigor rahmatli bo'lgan odamni chaynab o'tirmanglar shuning uchun. Ertang bir kun jon bor yerda qazo bor. Hamma yerda prosto nov deb so'kishim ham tilim ojiz bo'lib turibdi bu insonlardan. Hammani boshida bor. Kimnidir qarg'ishini, kimnidir narsani qilgani uchun emas, Xudoy taolo shu rizqini tamom bo'lgan yerinde hammamizga berib qo'ygan jonini oladi. Bu yolinglar ozgina. Zamon ko'tarsa qanada, o'zim bilar edim. Nishab so'llab chiqishni sizlarga. Aziz vatandoshlar, shunga o'xshash negativ fikrlaydigan miyasi yo'q, miyasini ichida qurt bosgan negativ insonlarimizga ikki og'iz yana gapim bor. Sen negativ. Faqatgina hayoting negativ bilan iborat. Sen hech kimni ko'ra olmaysan. Boshqalarning rivojlanayotganini yoki boshqalarning mashhur bo'lib ketayotganini ko'ra olmaysan. Chunki sen shunday qilishga harakat ham qilmaysan va uyingda yotib olib, faqatgina negativ yozishda bilasan. Bugungi videoyimiz senga o'xshagan negativlar uchun edi. Ko'rishgunga do'g'ri sog' bo'ling, omon bo'ling.